6 oy, 8 oy davomida bemol ham ozib ketadi. Har qanaqa odam ozib ketadi. Qorin borlar 4 oyda garanti yo'qotadi qornini. Ertalabki ovqatni o'zing ye, abetdagi ovqatni do'sting bilan ye, kechqurungini dushmaningga ber. Bizni odamlar hammasi dushman, bilasizmi, o'ziga o'zi beradi. Men bunda qorin bilan yuribdi-ku, ular unga oson emas. Ularga ham oson emas. Ularning xotinlariga ham oson emas. Ko'pchilik oziman, oziman deydi-ku. Ali diyetologga boradi, parhez qiladi. Ko'pchilik aytadiki, ko'p o'tirsam, men fizikiy harakat qilmayman, qornim chiqib ketdi, semirib ketdim deydi. Buni men bahona deb bilaman-da. Mana qara, mana ham hayotimda ertalabdan ishxonaga kelaman, xonada o'tiraman, to'g'rimi? Kechgacha o'tiraman. Ba'zi paytda ham soatlab o'tiramiz-da, yurishmanda ham kam. Oldin qanaqa edi? Oldin qornim mashincha edi, mana qornim shuncha yurardim. Hozir qorin yo'q, tekis. Nima qildim desa, hozir paytda men chaynab yeyishni o'rgandim. Chaynab yeyish nima? Boshqalar chaynab yemaydimi? Yo'q, hamma chaynab yeydi. Faqat yarim chaynab yutadiganmizda biz. Mana 37 ga kirgan bo'lsam, nima yuklasizlar, to'g'ri aytayapman. 37 ga kirgan bo'lsam, endi chaynab yeyishni o'rgandim. Oldinlari bir porsiya osh qo'ysa yerdim. Bir yarim porsiya qo'ysa yerdim. Chunki gup-gup-gup qoshiq solaman. Qo'shimcha non ham qo'shaman. Non ham qo'shaman. Oshga non qo'shib yeyman. Bilmayman, ko'pchilik yesa kerak. Oshga non qo'shib yeyman. Salatni tiqaman-da, to'ydiraman. Qornimni to'ydirmayman, to'ldiraman. To'yish boshqa, to'ldirish boshqa. Qornim ishadi, maza qilaman. Bitta kompotni yo choy yo suv uraman yo kolani. Ishadi, maza qilaman. Keyin abetdan keyin uji uyqu keladi. Uyqu keladi. Bu noto'g'ri ekan. O'zi ovqat yeyishda tartibi bor ekanda, mana mash ovqat yeyotganda tishlarimiz bor. Kimdadir 26, 27, 30, 32 ta tishlar bor. Tish chaynash uchun berilganda, bizga ovqatni solganimizda yarim chaynaymizda yutamiz. Yutamiz. Chunki shirinlik yana sog'imiz keladi-da, yutamiz. Yutganimizda sekin mana bu joyda ba'zi payt tiqilib qolish holati bo'ladi. Choyni yo suv uramiz. I oshqozonga tushiramiz. Oshqozonda to'plandi ovqat. Endi u yarim chaynalgan-ku. Guruchlar yarim chaynalgan, butuni ham tushib qolgan ichiga. I bu hazm bo'lish uchun butun organizmdan energiyani oladi-da, hazm qilishga harakat qiladi. Keyin odam uyqusi keladi. Va azgina uxlab olsam edi va abetdan keyin deydi. Bu nima bo'ladi desangiz, aslida og'iz bu chaynash uchun berilgan. Har bir qoshiqni og'zimizga solganimizda 1 minutdan 1.5 minutgacha chaynashimiz kerak. Bekorga berilmagan tish. Oshqozonda tish yo'q. Oshqozon qiynaladi uni hazm qilgani. Tish chaynash uchun berilgan. Og'iz lazzatlanish uchun berilgan. Biz og'zimizga qalampirni, shirinlikni, go'shtni solganimizda maza qilamiz. Lekin mazani yutqizib yuboramiz biz. Yo'q, yutqizmasdan turib chaynash kerak ekan. Qancha ko'p chaynasak, u maydalanib ketish kerak. Maydalanganda so'lakka aralashib o'tib oshqozonga tushadi. O'sha so'lak bilan tushgandagina osonroq hazm bo'ladi. Mana-da, men o'zimni hayotimda sinab ko'rgan narsam. Oshni bir qoshiq yeganimda soatga qarab turdim. 1 minutdan 1.5 minutgacha chaynadim-da. So'lak bilan qo'shilib o'tib ketdi-da, 8 qoshiqda qornim to'ydi. Hali bir porsiya ovqatni yarimini yeganim yo'q-da, 8 qoshiqda qornim to'ydi. Nimaga desangiz, birinchi qoshiq tushganda uji so'lak bilan uji suyuqlik bilan tushdi-ku. Ikkinchi, uchinchi qoshiq tushguncha birinchi qoshiq hazm bo'lib qonga o'tib, uji miyaga komanda berishi boshlaydi. 8-inchi qoshiq kelganda uji to'ydim degan komanda berdi-da, uji boshqa yeyishga xohish yo'q. Odam to'yganini biladi. Chaynamasdan yarim chaynab yeganimizda oshni yeb oldik. Orqasidan suv uramiz, to'yganimizni bilmaymiz. Orqasidan yana qanimang bor, shirinlik bormi, nimang bor, opka deymiz, yana uni uramiz. Qorin katta bo'lib ketadi. Qorin deymiz-u, qorin 90% esingida bor. O'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik bizda bor qorin. Chunki biz choyxonaga boramiz, biz oshni uramiz. Chaynamasdan uramiz. Farqi yo'q, xohlagan ovqat yeyish kerak. Ko'pchilik oziman, oziman deydi-ku.
Ali diyetologga boradi, parhez qiladi. U yerda nima ovqat yeyishni o'rgatadi, lekin qandoq yeyishni o'rgatmaydi. Sanga deydi, kam ovqat ye, o't o'lanlari yegin, karamni yegin deydi, meva-chey bilan, mevalar bilan yashagin deydi-yu. Meva bilan yashash mumkin, lekin parhezni 6 oy qilamiz, 1 yil qilamiz. 15 kilo vest tashiymiz. Lekin parhezni bitta tashiymiz u 3 kunga guppa aytib yana semiramiz. Bir oyga tashiymiz guppa aytib semiramiz. Sport bilan shug'ullanmasdan, parhez qilmasdan ham ozisa bo'ladi. Qandoq chaynab yesa bo'ldi. Chaynaganda ham har kuni chaynab yeydi. Zavtrigi ham, abetdi ham, ujinni ham chaynab yeyish kerak. Qorin to'yadi, bo'ldi, masala yo'q. Lekin baribir ratsiondan ba'zi narsalar olib tashlash kerak. Nimalarni olib tashlash kerak? Birinchi o'rinda kola, fanta, rangli barcha napitkalarni olib tashlash kerak. Mayli meni yomon ko'rib qo'yotgandir kimdir. Kola, fanta, rangli Pepsi, Mepsi, hamma rangli narsani olib tashlash kerak. Nimaga? Chunki bular ko'p ximikat. Ximikat. Ichsin oddiy suv ichsin. Gazlik oq suv ichsin, mayli, zo'r. Yana bitta narsa bor. Shunda meva chevani uyga olib kelib, maza qilib, haligi kompot qilib yoki sok qilib ichsa zo'r bo'ladi. Bu ham foydali. Chem men bu gotovy ximikat sokdan uyga olib kelib sok qilib ichgan ma'qul. Mana endi qachon sok ichish kerak, qachon suv ichish kerak desa, mana bizni odamlar o'tiradi-da, abet payti yo ujin payti choy ichamiz u. Ovqatga qo'shib choy ichaveramiz. Buni foydasi bormi, zarari bormi deydigan bo'lsak, biz choy ichganimizda mana organizmga oshqozonga kislota ajralib chiqadi, o'tdan tushadi-yu kislota. U hazm qiladi-da, osh yesak, oshga yarasha kislota ajralib chiqadi. Lekin biz xuddi hali 95 spirtga suv qo'shgan sari uning dozasi o'ladi-yu. Oxiri aroq bo'ladi, aroqdan keyin vaqti dozasi o'ladi. Qancha suv ko'p qo'shsak spirtga dozasi o'ladi. Biz ham hali hazm qiladigan kislotaga suv, choy, napitka aralashtiraversak, u hazm qilish dozasi o'ladi. Hazm qila olmaydi, parchala olmay qoladi. Chunki u o'sha ovqatga nisbatan-da u siz qo'yotgan suv qo'shaversangiz, kuchi o'ladi. Hazm qila olmaydi. Hazm qila olmagandan keyin ertalab hech o'rningizdan turganingiz e'tibor berganmisiz, kekirganingizda og'zidan qanaqadir yoqimsiz hid chiqadi. Bu hazm bo'lmay qolgan narsalar. Hazm bo'lmay qolib ketyapti qayerdadir bular. O'shaning uchun hazm bo'lishi uchun biz chaynab yeymiz, chaynab yegan narsa hazm bo'ladi. Endi ozishga qaytamiz. Nimalar yemash kerak o'zi? O'sha non bor-u, mana non. Biz oshni ham non bilan yeymiz, non ovqatni ham non bilan yeymiz, nonni ham non bilan yeymiz. Xullas biz non yeymiz-da. Nonni ko'p yeyishimiz xato ekan. Ozgina bir kusok, ikki kusok yeymiz. Mana Singapurga borganda ko'rdim, odamlar juda ham kam non yeyapti-da. Ovqatni ko'proq yeyapti. Ovqatni ko'proq yegani yaxshi ekan. Bizda xamir ovqatlar bor-u, xamir ovqatni kamroq yeyish kerak. Nima uchun desangiz, xamir ovqatlar asnamni vishchi sort unga qilinar ekan-da. Vishchi sort un hazm bo'lishi yomon ekan. Oppa unni hazm bo'lishi qiyin. Qoraroq bug'doy uni osonroq hazm bo'lar ekan. Lekin unaqangi ovqatlari bug'doy uniga qilib bo'lmaydi-da, titilib ketib qoladi-da. O'shaning uchun tavsiya qilinadi xamir ovqatni iloji boricha kam yeyish, yemaslik. Yoki hech bo'lmasa zavtir yoki abit yeyish, kechqurungi umuman yemaslik. Hazm bo'lishi qiyin bo'ladi. Keyingisi yana nima qilish mumkin emas? Mumkin emas bo'lgan narsalar. Shirinliklar bor-u, 90% kamaytirish kerak. Men odamlari bilaman, saxir bo'lib qolsa ham uncha-munchaga bo'ysunmaydi-da. Shirinlik kamaytirish kerak. Shakarni to'xtatish kerak. Shakarni o'rniga mana asal bor. Ota-bobomizdan aytib keladi, asal komi davo, asal davo, ming dardga davo. Lekin biz asal yemimiz-da. Mana bu chaqa-chuqalari bilasizmi, juda ham katta foydasi bor. Bodom, pista, yong'oq, mayiz juda katta foydasi bor. Lekin biz ko'pincha buni yemaymiz. O'rniga semichka chaqamiz. Qanaqagidir boshqa-boshqa narsalar yeymiz-da, suxa fruktni boshqa foydasiz narsalar yeymiz-da. Bu narsalar foydali narsalar, yeyish kerak buni. Endi kechqurunga nima yeyish kerak? Kechqurunga ovqat kamaytirish kerak. O'zi aytilgan narsa bor-da, ertalabki ovqatni o'zing ye, abetdagi ovqatni do'sting bilan ye, kechqurungini dushmaningga ber.
Bizi odamlar hammasi düşman bilasizmi, o'ziga o'zi beradi. Har bir normalni mana esingida o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojikda ujinga normalni yoqat bo'ladi. Hamma ko'chaga chiqib ketadi. Abitta ko'chada bo'lar, kechqurunga osh, qozon kavob yoki bilmayman, lag'mon yoki bir chuchvara eng kuchli ovqat kechqurunga bo'ladi. Nima bu to'g'rimi, noto'g'rimi desa, noto'g'ri ekanda shu. Kechqurunni slabiyroq qilish kerak. Abet bilan zaftirni kuchliroq qilish kerak ekan. Endi ozishga kelamiz. Sportsiz ozish mumkin. Mana lishni men sportsiz ozdim. Kim kelsa men ozishga yordam bera olaman. Faqat chaynab yesa bo'ldi. Bo'lmasa kesim men o'rgataman. Chaynab yeydi, kola, fanta ichmaydi, sprite, sprite ichmaydi. I plus nonni kamaytiradi, kechqurungi ovqatni kamaytiradi. Bo'ldi, ozib ketadi. Ozib ketadi. Mana bunda qorin bilan yuribdi-ku, ularga oson emas. Ularga ham oson emas. Ularning xotinlariga ham oson emas. Chunki qorin qancha katta bo'lgan sari u bosadi u, og'ir u. U bosadi, qorni kattalar realni qiynaladi. Ozgina yursa pishillab qoladi. Mana qorin kattalar e'tibor bergan bo'lsangiz, ozgina yurtiring yo yurtkiz yuring. Pishillab qoladi. Ularga qiyin. O'shaning uchun qorin bu yomon. Qorin bu kasallik. Semizlik bu kasallik. Semizlik molga yarashadi. Odamga emas. Molni semirtirib so'yadi. Odamni so'ymaydi-yu endi. O'shaning uchun lutchi semirmash kerak. Endi boyiga hali mol haqida gapiradigan bo'lsak, mana endi biz yoshligimizda qishloqda katta bo'lganmiz, molni bilamiz-da. Mollar ko'p ovqatlanadi-yu, mollar chaynamasdan yutadi-da. Ki uyga kelib oladi-da, uyda o'tirgan payti qaytarib chiqaradi-da, kavush qaytarib o'tiradi, chaynab o'tiradi. E'tibor bergan bo'lsa, kim ko'rgan bo'lsa qishloqda biladi, mol chaynaydi, ichidan qaytarib chiqarib chaynaydi-da, ko'pirib ketadi og'izlari. Maza qilib chaynaydi-da, yutib yana chiqarib chaynaydi. Bilmayman qandoq qiladi, lekin uyda yotib chaynaydi mol. 3 soat yotqizib qo'ysa, 3 soat chaynaydi-da. Aynan chaynaydi. Endi biz odammiz-u, biz qaytarib chayna olmaymiz-u. Bizga shu tushayotganda chaynashimiz kerak-da. Ovqatdan 1 soat oldin suv ichiladi, ovqatdan 1 soat keyin suyuqlik ichiladi. Suv, choy, har qanaqa narsa. Ovqat bilan birga ichish mumkin emas. Dozasi o'ladi. 1 soat oldin ichib olinadi, 1 soat keyin ichilinadi. O'sha 1 soat ichida hazm bo'lish kerak. Ovqatda dozasi tushmasligi kerak. Mana mash aytilgan maslahatlarga rioya qiling. 100% xudo xolasa foyda beradi. Foyda bergandan keyin aytasiz keyin rahmatini keyin aytib o'rasiz. Joningiz omon bo'lsin, sog' bo'ling. Ishingizga omad.